Xonadon obro'yi, taxti erkakdir. Bolalar quvonchi, baxti erkakdir. Ayollar qudrati, mulki erkakdir. Vataning g'ururi, ko'rki erkakdir. Shunday yigitlarni sevar xaloyiq. Shundayin erkaklar mehriga loyiq. Ular elimizning sodiq posboni. Ular bor tinch erur yurtning osmoni. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni. Shu munosabat bilan Yangiariq tuman axborot kutubxona markazi xodimlari nomidan barcha vatanimiz posbonlarini chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz. Bayramingiz qutlug' bo'lsin, aziz vatanimiz posbonlari.